Salom do'stlar, sizlar bilan yana NFC. Bugungi videoda bizlar Siren Head ikkinchi qismini olamiz. Qani bo'lmasam go. Hozir Siren Head lekin вообще qattiq deyishyapti. Qornim ochdi, жизнь im yo'q. Ko'rganmi? Qornim och. O. Как раз kerak bo'lib turuvdi urush. Yettisidan g'alati ekan. Bo'pti do'stlar. Nima qilsam ekan, bilmayman. Man hozirgi maqsadim sekin chiqib, ani o'rmonga sekin o'tib ketish. И Qattama? Strange things have been in. O, truba. Qattamanmi? Ruchkalar bor ekan qanaqadir. Hammasida bor. Mana bitta qanaqadir trevoga bo'lyapti. Man bitta yuribman mazza qilay. Siren Head. Horror story. Yaxshi, nima qilay? Yeb qo'ying hali. Mana bitta narvon bor qanaqadir tepaga chiqadigan. O'ldirishim kerakmi? Qaysi aqllarim bilan aytdilaring? Qani, hammasini tagida bochka bormi? Bitta antayin tagida bochkasi bor ekan. Ketdi u. O'zi qanaqa qilib tushadi? Ha, daraxting yoqdi menga. Tushish bo'lmaydigan. Tushish bo'lmasa bor ekan u. U. O. Qani? Qani ketdim. Luka. U? Ertaroq shuni berishsa bo'lmaydimi? Ha, ana. Endi bu yerda ko'p ekan shunaqa bochkalar. O'q kerak, o'q. Hammasi. O'q kerak. Mana yo'qmi? Mana bochka, bunda ham bochka bor ekan. Qani nimalar bor? Вот. Anchadan beri bunaqa oziq-ovqat yemagan edim. Yana chiqib qolmasin bu yoqqa kel deb. Boya men o'lishim kerak ekanda, ertaroq o'lishim kerak edi. Vo! Nima debdi? Легкость. Otordimmi? Hozir endi butun seti chiqib keladi, butun nimasi. Mana bu yerda ham bor. Hi, mana qani? Antagi joyimi bu mani? Man shu yerda aylanib kelishim kerak bo'lganmi yoki man o'lishim kerak bo'lganmi? Bu yerda. O. Xo'p, yana shilim yo'q a menda. Ha, ana. Rahmat. Rahmat deb ketamiz-yu. Kimdir berayotganga o'xshab. Anta foyda bo'ladigan joyimiz ekan. U. Man kiyimni solib ketaymi? Ha, bo'pti, kimdir chiqib qolar. Nima ekan? Nezaz. Sinmaydigan ekan. Yaxshi. O'ziga qaytib keladigan deb o'ylayman. Qanot kerak bizaga, обязательно. Обязательно. Bu zo'r ekan-u. Qani nima ekan? Облако огня? Man kiyim qoldirib keta qolaman. Mana bu narsalarni qoldirib ketaman, kerak emas menga. Bu kerak. Облако огня вообще kerak. Xo'p, mana bular hozircha kerak emas. Bittasini qoldirib turaylik. Komon ham kerak emas. Ikkitasi turibdi mana bitta. Antiktasi bor ekan. Yo'q. Mana bitta nima yorug'lik tarqatayotgan lava ekan. Anu bor, anu bor, anu hammasi anu. Nima bu? O'zi maniki qanaqa? Undan ham zo'r u maniki. Anta nima yorug'lik? Nima qildim hozir men? Lekin zo'r ekan. Menga yoqyapti. Anta nimadir miltillayapti-yu. Yo, ataylabdan miltillab qo'yishganmi? Qarasang kelib ko'rib ketsin deb. Do'stlar, like va obuna bosinglar, ko'rmasdan turib hali balkim Siren Head bilan urushib qolarmiz. Meni o'ldirib yuborgani yetmaganda. Ichimlik yo'qol. Mana suv ovoz ko'pga chiqyapti. Balkim Siren Head bilan urushib qolarmiz. Like va obuna bosinglar. Bunaqa kontentlarni faqat men qilaman. Bunaqa kontentlarni hech kim qila olmaydi. Bunaqa cho'tka Minecraftlardan faqat men topdim. Endi boshqalar ham biladi, lekin video tushira olmaydi. Bunaqa cho'tka kontentlar uchun like va obuna bosinglar. Unaqa bo'lmasa ham like va obuna bosinglar do'stlar. Mana bu tekshirgan bochkalarimni qarmoqqa nima qilaman? Baliq tutaman. Bo'pti, balkim kerak bo'lib qolar. Balkim bitta jitil bordir, 5ta baliqqa arbalet. Manimcha birga bir chiqaman u ringda. Shuncha narsani berayotganga o'xshab. Отбрасывание. Ishtonim undan ham zo'r. Yo'qol, undan ham zo'r ishtonim bor. Tushib qolmaydigan. Короче, plan qanaqa? Plan men miltillab turganga kirish kerak. Mana bitta kimdir bor ekan, qamoqqa solib qo'yishibdi. Qani? O'qlar ko'payib ketyapti, ko'payib ketyapti-yu. Qanot nimaga ekan? Ana Siren Head tepa Burj Xalifaga chiqarib qo'yishadi. Bor. Siren Head deb uchdi, Siren Head boshiga borib og'zidan kirib ketdi deydi. Отбрасывание мощь. Eskisi qani? Anun tekshiramiz, keyin miltillab turganga boramiz. Ko'p bu bo'pti. Voy, voy. Bular juda ham kerak narsalar. Otaman anunga qarab. Shpaqit bombaga o'xshab. Bomba-da bu, Minecraft bombasi. Легкость защита. Mana легкость защитasi yaxshi. Voy, men boya. Voy, anu. Men nezirdan qilingan. Men qora nezir deyilarmidi? Shunaqa narsadan qilingan qalpoq olmanman-u. Qanaqasi bo'ldi endi? Miltillab turganga ketdi kiramiz. Miltillab turganga qolgani yo'lda chiqqanini olarman. Bunaqada vaqtim ketib qolyapti-yu, do'stlar. Miltillab turganga boramiz. Menga ham qiziq bo'lyapti. Balkim miltillab turganga chiqsam, kimdir bo'lmasmikan tepada? Hech kim yo'q. Assalomu alaykum. Ataka qilishyapti. Eshitilyaptimi do'stlar? Ovozimni ko'taraman, lekin o'zim gapirmayman. Eshitilyapti. Do'stlar, kill Siren Head and collect the trophy that o'qib oling. The trophy that he will leave you. Nima dedi? Tushunmadim boru. Qayni Siren Head bo'pti? Shuncha narsani nima yig'dim man? Miltillab turgan shumidi? Vuuu, ovozlar chiqyapti-yu, pasaytiraman. Do'stlar, qani Siren Head? Oynadan ha, mana ekan, ko'rmanman. Oynani buzolmayman, a. Mana bunaqa qilib bo'lsa. Komonni olaman. He. Oldimmi qaytib? Xo'p. Порчи, стрела замедленного падения, стрела исцеления. Bunaqa jonni to'ldiradigan komon o'qi menga nimaga kerak? Jonni to'ldirib beramanmi? Верность 3, призвание проводник. Yordam berib yuboring. Farqi yo'q otaman. Qani qayerga otsam tegadi? Boshigami, oyog'igami? Oyog'ini sal teparog'iga otish kerak, nozik joyiga. Qanaqa qilib uraman? Ani salbaga chiqib olib urishim kerakmi shundami? Bu yoqqa kel. Mam ko'proq жизнь beradi. O! Qani? Nima ekan? Пронзание, проводник, верность. Yaxshi-yu. Ma. Ana, ko'rdingmi chaqmoq qudratini men bilan borib uraverish kerak edi, облако ga. Ye, sal qolishiga sal qoldi-yu. Bu qaytib kelmaydi. Shunaqa qilib borib olishimga to'g'ri keladimi? To'g'ri keladi. Qochyapti. Qochyapti. Qochyapti do'stlar, do'stlar qochyapti. Nima qilaman? Oldiga borsam men yamlamay yutib yuboradi-yu bu. Boyagiga o'xshab o'ldirib qo'ymasin meni. Men ko'ryapsanmi? O'z ko'zing bormi degan savol-da senga. Do'stlar, videoni shu yerda yakunlaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' omon bo'linglar. Like va obuna bosinglar. Men buni o'ldirganimdan keyin xabar beraman. Sog' omon bo'linglar. Do'stlar, like va obuna bosinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar. Necha marta aytdim shu gapni?